Poytaxtimizning Yashamot tumanidagi ko'p qavatli uylardan birida jinoyat sodir etildi. Ma'lum bo'lishicha, 3 nafar shaxs spirtli ichimlik iste'mol qilishadi. Shundan so'ng ular o'rtasida o'zaro janjal kelib chiqadi. Kelishmovchilik oqibatida sherigi tomonidan qattiq kaltaklangan erkak hayotdan ko'z yumgan. Toshkent shahriga ishlash uchun kelgan 3 nafar shaxs spirtli ichimlik iste'mol qilib, mastlik qurboni bo'lishdi. Voqea poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi ko'p qavatli uylardan birida yuz berdi. Jasur G'afur hamda Muhammadiy ismli quruvchi ustalar oylik maoshini olganlaridan so'ng bazmu jamshid uyushtiradilar. Dasturxon atrofida spirtli ichimlik iste'mol qilgach, oxir-oqibat yaqin do'stlar o'rtasida dahanaki janjal chiqadi. Muhammadiy va G'afur o'rtasidagi avvaldan mavjud bo'lgan nizoli holat eske tushib, janjal jiddiy mushlashuvga aylanadi. Xo'p, urdi, Mamad aka O'zbekiston Samarqanddaligida urgan ekan, javobini sindirgan ekan urib. Ikkita ishlab kelganda, oldin ishlagan bo'lar Toshkentda. Pullarni kistasidan olib qo'ygan ekan xo'p, urdi. Endi shu arada kim xo'p bilan ikkalar gap qandaydir chiqdi-da, ularni urushib janjal qilib qo'ldi ular. Oldin kitobimiz bor edi. Shuni so'raganimda Muhammad aka meni urib ketdi. Keyin Jasuraga turib ajratdi. O'zini bosdi, bir ikki shapot urdi uni. Mas bo'lgandan keyin yana janjal mojaro qilishni boshladi. Yotdim, shu arada turib kelyapti deb meni bug'ib olyaptilar. Biz ishlasa qilolmayapmandan keyin yuz qismi urdimmi. Bug'ib turib ajratyapti. Yiqilgandan keyin ham kelyaptilar. Men kelgandan o'zim arada taxminan yarim minut o'tar o'tmas yotgan joyini buqqandan keyin turibman, qarasam menga qarab kelyapti yana. Keyin shu arada menga kelishiga qarab turib tepdim, yiqildilar. Muhammad akani betlari ko'kargan, og'zi burni qonida. Keyin yana baqiraverdi, oilasidagilarni chaqirib, baqirib ana qilaverdi. Jasuraga bir ikki ogohlantirib aytdi, jim yoting, jim yoting. Umuman to'xtamay baqiraverdi. Keyin turdida urib tepib tashladi. Brigadirimiz kelganda, brigadirimizga aytdim, buni yo balinskaga olib borish kerak, yo uyiga jo'natishimiz kerak dedim. Keyin brigadirimiz uyiga jo'natdi. Nadashdim shu kuni aroqchimaganda shu mojarolar bo'lmasdi. O'zingiz guvohi bo'lganingizdek voqealar ular kutmagan tomonga tus oldi. Birgina ko'ngilni choh qilib, aroqxo'rlik qilish oqibati bir insonning o'limiga sabab bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan Jasur va G'afur ismli shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismida bandi, ya'ni jabrlanuvchining o'limiga sabab bo'lgan og'ir tan jarohati yetkazish moddasi bilan ayblov e'lon qilinib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda.